Assalomu alaykum do'stlar. Yana sizlarni ko'rib turganimdan xursandman va bizni ham ko'rib turganingizdan xursandsiz degan umiddamiz. Demak, bugun yana video chiqadi do'stlar. Tarkibimiz qalay? Prison over. Zaxirada Palmer. Demak, bugun bir nechta open pack va extra time ochamiz. Extra time do'stlar. Extra time doimo omadli kelgan bizga. Extra time'dan. Xo'sh. Bu yerda nimalar bor bizda? Free packlarimiz bor ekan. 1.299 dan 107 gacha. Pro gift. Bu nimaga? Qani ketdik? Free packlarimiz ekan. Xo'sh. Fransiya, City. Crystal Palace. Kim? O, Mateta. Mateta kim bo'ldi bu? Mateta Fransiya, Crystal Palace'da o'ynar ekan. Mateta. Yana bitta free packimiz bor ekan. 100 dan 107 gacha. Qani. Hoppa, ketdik. Class gift. Xo'sh. Braziliya, CB. O, BJK. Gabriel Paulista. Braziliya bayrog'i chiqqanga endi odam o'ylaydi-da, Kumerlarni, Vinini, Ronaldoni, Ronaldinhoni. Endi baribir Braziliyada dag'olar chiqqanda. Demak, biz davom etamiz. 3000 talikka ochamiz. 101 dan 107 gacha har kunlik eng zo'r o'yinchilar tushadigan pakimiz. Ketdik. Daily Bundle A. Common Face Mobile 25 dan. Angliya CB Защитник Kumer kim? Mor. 107. Do'stlar, ushladikmi do'stlar? 107 morni ushladikmi? Bugun 107 ushladik. Ushladik do'stlar, 107. Ha, hali extra time oldinda, hali. Ho, mor ajoyib himoyachi, lekin ajoyib. Karnaval qani? Karnavaldan ham ochamiz. Desertiga. Roberto Carlos chiqib bersa bormi desertiga? Bugungi open packlarimiz yaxshi. Centralniy защитник, markaziy himoyachi ushladik. Qani ketdik, karnavaldan kim beradi bizga? Braziliya. Sam. Oho. Oxirida raso qildi bu bori. Yaxshi ketyapti Braziliya. LB, Roberto Carlos berib yubormaysanmi? Xo'sh, bu yerda free packlarimiz qolmadi. Free packdan ham 105 ushladik, Matata degan o'yinchi. Yaxshi. Demak, extra time'ga navbat. Bizning sevimli, ajoyib o'yinchilar beradigan extra time. Like bosib qo'yinglar do'stlar, like bosinglarmi? Kanalga obuna, kanal shundoq bosib qo'ysanglar, keyingi video sizga chiqib turadi. 40 000 talikdan ochamizmi? Ketdik. Let's go. Xo'p, ha. Bu nimasi endi bu? Scholes. Lopatka. Timber. Rice. No. No, no. Xo'p, 104 lopatka olamiz. Muhimi biza morni ushladikmi do'stlar? Mur qanaqa o'yinchiligini bilmayman lekin. Tarixiy o'yinchi, Kumir. Morda albatta bizning tarkibimizdan joy oladi u mor deganlar. Qani mor deganlar bu yoqqa. Kembel o'rniga tushadi u. Ye, nimasi bu? 109 tushib qoldi. Choti. Qani detallarini ko'raylikchi uni. Voy, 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 defendingni qaranglar, yonayapti. 126. Lekin bo'yi pastroq ekan. O'ng oyog'i kuchliroq. Long passer. Ballroll. Yaxshi, yaxshi. Uzoqqa pas bera ekan, fizikasi yaxshi, tezligi ham yaxshi ekan. Xo'p, buni kuchaytirib qo'ysak, ha, kuchaytirib qo'ysak rang oshadi, rang kap oshadi. 107 bu 110, 111 lar qilsak bo'ladi. Kempel shunday sotib olsak. 109 bo'ldi. Mayli, sazasi bo'lmasin shu bolani 110 qilib qo'yaylik. Do'stlar, Neondan kim maksimal 107 overall ushladi? Kim? Yana kim necha nimalarni ushladi? Kimlar tushdi? Mana 110 overga qaytdik. Xo'p. Yana nima? Bugungi video shulardan iborat edi do'stlar. Kanalga albatta obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yinglar dermidi? Xullas shunaqa. Like, like, comment go. Hammaga omad kulib boqsin. Face Mobile 2025 dan. Hammaga omad, rahmat. Videoni tomosha qilganingiz uchun keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar. Пока.